Onasi, men ishga ketdim. И to'xtang, dadasi. Telefoningiz bor. Rahmat. Ha, aytgancha, kecha ukamiz telefon qilibdi. Tinchlikmi? Kayfiyati yo'q. Nima gap desam, aka, boshimga ozgina sinov kelib qoldi. Uzog'i 2 oyga bir 10 million berib turing dedi. Endi yo'q deyolmadim. Shunga hali keladi, 10 million berib yuborgin. Esingdan chiqmasin. Dadasi, bekor qilibsiz shu ishni. Nimaga? Hozir pul bersangiz, o'rganib oladi. Har doim sizdan so'raydigan bo'ladi. Hozir o'zimni ham ishlarim yurishmayapti, imkoniyatim yo'q desangiz yaxshi bo'lardi. O'zimiz uchun ham yashaylik. Ha, bu kelganda o'zing tushuntiraver bo'lmasam, xo'p? Bo'ldi, xavotir olmang. O'zim tushuntirib Xo'p, olaman. men ketdim. Yaxshi, boring. Yaxshi keldingmi, uka? Yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisiz, opa? Rahmat. Dadam, oyim, kelin yaxshimi? Yaxshi, hammasi zo'r. Jiyanlarim ham katta bo'lib qolgandir. Ko'rmaganimga ancha bo'lgandi. Ha, jiyanlaringiz ham ancha katta bo'lib qoldi. Opa, kecha pochchamga telefon qilgandim. Tinchlikmidi? Ha, ozgina boshimga sinovlar kelib qolib, shunga qarz so'ragandim 10 million. Uyga borsang, opang beraveradi degandi. Shunga sizga 10 million tashlab ketmadim, pochcham. Nima? Kecha ukamiz telefon qildi. Nima gap desam, aka, boshimga ozgina sinov kelib qoldi. Uzog'i 2 oyga bir 10 million berib turing dedi. Tinchlikmi, opa? Agar meni deb urushib qoladigan bo'lsanglar, pul shart emas. Yo'q. Pochchang jon deb beraman degan. Men nodon qarshilik qilibman. Pochchang shunaqa zo'r ish qildiki, o'zimni pichog'imga o'zimni so'yib ketdi.